Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, sizlar bilan bugundan boshlab yangi fanni o'rganishni boshlaymiz. Fanimizning nomi hujayra biologiyasi fani. Demak, bu video darsimizda sizlar bilan hujayra biologiyasiga kirish haqida gaplashamiz. Ya'ni bu fanni o'rganishda maqsad nima? Bu fan nimalarni o'rganadi? Shular haqida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Hujayra biologiyasi biologiya fanining bir bo'limi hisoblanadi va hujayralarni o'rganadi. Ya'ni hujayra biologiyasi fanining o'rganish obyekti hujayra hisoblanadi. Misol uchun bizga maktab kursida ma'lum, botanika fani o'simliklarni o'rganadi, zoologiya fani hayvonlarni o'rganadi. Demak, hujayra biologiyasi nimani? Hujayrani o'rganadi. Va shu sababli bu fanning ikkinchi nomi sitologiya ham deyiladi. Demek, savol tug'iladi. Hujayra biologiyasi hujayrani nimasini o'rganadi? Birinchisi, hujayraning tuzilishini o'rganadi. Keyingisi, hujayrani vazifalarini o'rganadi, ya'ni har bitta hujayra o'ziga xos vazifalarga ega, qanday vazifalarni bajaradi, o'shalarini o'rganadi. Keyingisi, hujayraning quyidagi xususiyatlarini o'rganadi. Ya'ni, hujayra ichidagi metabolizmni, hujayra siklini, hujayralarning o'zaro aloqasini va hujayra biokimyosini o'rganadi. Demak, umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, hujayra biologiyasi yoki sitologiya fani hujayralarni o'rganadi. Endi kelinglar, bu fan, ya'ni hujayra biologiyasi hujayrani qanday qilib o'rganadi, o'rganish metodlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi metodi mikroskop, ya'ni xohlagan bir hujayrani mikroskop yordamida mikroskop ostida ko'rib, uni tuzilishini, xususiyatlarini o'rganishimiz mumkin. Keyingi metod bu hujayra kultura metodi. Bu metodda ma'lum bir o'rganadigan hujayra, o'rganiladigan hujayra ajratib olinadi va bir kultura yasaladi. Ya'ni shu hujayrani ko'payishi, o'sishi va rivojlanishi uchun kerak bo'ladigan muhit yaratiladi va shu muhitga qo'yib, shu muhitda hujayrani o'sishi, rivojlanishi vazifalari o'rganiladi. Shu metod hujayra kulturasi metodi deyiladi. Keyingi metod bu hujayra fraksiyalari. Bu metod nima degani? Fraksiya deyilganda qism tushuniladi, ma'lum bir qism tushuniladi. Misol uchun chashkani olaylik. Chashkani bitta sindirganimizda u bir nechta bo'laklarga bo'linadi, yoki bir nechta qismlarga parchalanadi. Bu metod ham xuddi shunga asoslangan, ya'ni hujayrani, ma'lum bir hujayrani olamiz, butun holdagi bir hujayrani olib, uni qismlarga bo'lib o'rganamiz. Misol uchun, membranasini ajratib alohida o'rganamiz, ribosomasini olib alohida o'rganamiz, yadrosini olib alohida o'rganamiz. Ya'ni hujayrani bitta hujayrani parchalab, qismlarga bo'lib-bo'lib nima qilamiz? Har bitta qismini alohida-alohida olib o'rganamiz. Shu metod hujayra fraksiyasi deyiladi. Endi hujayra fraksiyasi metodida sentrifugadan foydalaniladi. Ya'ni bu sentrifuga bizga hujayralarni qismlarga ajratib beradi va ajratilgan qismlarni endi biz o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Bu slaydimizda hujayra biologiyasining bo'limlari tasvirlangan. Hujayra biologiyasining ikkita bo'limi mavjud. Birinchisi hujayra biologiyasi va genetika bo'limlari. Hujayra biologiyasi bo'limlari quyidagi qismlarga bo'linadi. Birinchisi hujayraning kimyoviy qurilmalari. Bu bo'limda hujayraning kimyoviy tarkibi o'rganiladi. Ikkinchisi hujayra strukturasi. Bunda hujayraning qismlari, organoidlari o'rganiladi. Keyingi bo'lim bu hujayra sikli, hujayra bo'linishi va hujayra o'limini o'rganadi. Keyingi bo'lim hujayralarning o'zaro aloqalarini o'rganadi. Ya'ni bir hujayraning ikkinchi hujayraga ta'sirini o'rganadi va oxirgi bo'limi hujayraning energiya va metabolizmini o'rganadi. Endi ikkinchi bo'lim hisoblangan genetika bo'limi esa quyidagi qismlarni o'z ichiga oladi. Birinchisi irsiylanish, irsiylanish xarakteri. Keyingisi xromosomalar, epigenetika. Keyingi bo'limi DNK gen ekspressiyasi. Keyingi bo'limi biotexnologiya va oxirgi bo'limi genomikani o'rganadi. Demak, sitologiya fanimiz hujayra biologiyasi va genetika bo'limlarini o'z ichiga oladi. Endi kelinglar, hayotning organizatsion darajasi haqida gaplashamiz. Hayotning bu darajasi hammamizga ma'lum, ya'ni maktab kursida o'qiganmiz. Atomlar qo'shilib molekulani hosil qiladi. Molekulalar qo'shilib hujayra organoidlarini hosil qiladi. Hujayra organoidlari esa qo'shilib birgalikda hujayrani tashkil qiladi. Hujayralar qo'shilib to'qimani hosil qiladi.
to'qimalar organlarni hosil qiladi va organlar organ sistemasini hosil qiladi. Organlar sistemasi esa butun bir organizmni hosil qiladi, bitta individ organizmni hosil qiladi. Bir nechta individlar yoki organizmlar qo'shilib populyatsiyani yoki jamiyatni hosil qiladi. Endi jamiyatlar, ya'ni bir nechta populyatsiya va jamiyat yig'ilib ekosistemani hosil qiladi. Ekosistemalar biomni hosil qiladi va biom esa biosferani hosil qiladi. Bitta narsani esdan chiqarmanglar, tiriklikning eng kichik birligi bu hujayra hisoblanadi. Eng kichik birlik. Ya'ni tiriklik, tiriklikka xos xususiyatlar hujayradan boshlanadi. Bitta hujayrani olib qaraganimizda, hujayra shu tiriklikka xos xususiyatlarni hammasi shu hujayrada mujassamlashgan bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Tiriklikka qaysi xususiyatlar xos? Harakatlanish, ko'payish, o'sish, rivojlanish va boshqa xususiyatlar xos bo'lsa, hujayrada shu hozir sanab o'tilgan hamma xususiyatlarning hammasi hujayrada mujassamlashgan bo'ladi. Endi buni solishtirish uchun hujayradan bitta organoidni, organellani ajratib olamiz. Misol uchun ribosomani o'zini alohida ajratib olsak, u endi tiriklikka xos xususiyatini namoyon qila olmaydi. Yoki bir alohida molekulani olib qarasak, u ko'paymaydi, o'smaydi, rivojlanmaydi. Ya'ni tiriklikning eng kichik birligi bu hujayra hisoblanadi. Bu slaydimizda hujayra tiplari tasvirlangan. Umuman olib qaralganda hujayra ikki xil bo'ladi. Prokaryot hujayra va eukaryot hujayra. Prokaryot deyilganda pro gacha, karyo yadro. Ya'ni bu prokaryot hujayra evolyutsiyada yadro paydo bo'lgungacha bo'lgan davrda paydo bo'lgan bo'ladi. Misol uchun mana bu davrni evolyutsiya deydigan bo'lsak, aytaylik evolyutsiyaning mana bu nuqtasida yadro paydo bo'lgan. Yadro paydo bo'lgan, shu davrgacha paydo bo'lgan hujayra prokaryot hujayra deyiladi. Endi eukaryot hujayra esa eu haqiqiy, karyo nima? Yadro. Demak, chin haqiqiy yadroga ega bo'lgan hujayra bu eukaryot hujayra deyiladi. Endi prokaryotlarga quyidagilar kiradi: bakteriya va arxeylar. Eukaryotlarga esa zamburug'lar, o'simliklar, hayvonlar va parazitlar. Ikkinchi nomi protozoa ham deyiladi. Shu to'rtta hujayra eukaryot hujayraga kiradi. Va bu eukaryot hujayra evolyutsiyaning yadro paydo bo'lgan davridan boshlab rivojlanishni boshlashgan. Endi prokaryot hujayrani tuzilishini ko'radigan bo'lsak, prokaryot hujayra quyidagi qismlardan tuzilgan bo'ladi. Birinchisi, hujayra membranasi. Hujayra membranasi ustida hujayra devori bo'ladi va bu devorning ustida kapsula o'ralgan bo'ladi. Bundan tashqari, flagella, ya'ni xifchini, pilus yoki fimbriya, kiprikchalar va sitoplazmadan tashkil topgan bo'ladi. Endi bakteriyalar organoidlar ichida faqat ribosomaga ega xolos. Boshqa organoidlar prokaryot hujayrada uchramaydi. Endi xromosomasi, ya'ni DNKsi yadro bo'lmaganligi hisobiga sitoplazmada joylashgan bo'ladi. Yadrosi yo'q, demak bu bakteriya, ya'ni prokaryot hujayrani DNKsi sitoplazmada halqasimon holatda tuzilgan bo'ladi. Endi eukaryot hujayrani tuzilishi bilan tanishadigan bo'lsak, eukaryot hujayra 3 qismdan tashkil topgan: hujayra membranasi, sitoplazma va yadro. Endi sitoplazmada organoidlar joylashgan bo'ladi. Misol uchun donador endoplazmatik tor, silliq endoplazmatik tor, Golgi apparati, ribosoma, vezikulalar, mitoxondriya va boshqa organoidlar joylashgan bo'ladi. Demak, eukaryot hujayra prokaryot hujayraga qaraganda ancha murakkab tuzilgan bo'ladi. Ushbu video darsimizda sizlar bilan gaplashadigan asosiy ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.